70 qism. Turmush qurish arafasida turgan yoshlarga zarur tavsiyalar. Birinchisi, oila qurishdan oldin bo'lg'usi turmush o'rtog'ingiz ota-onasini, buvi-buvalarini yaxshilab surishtiring. Ajdodlarimiz 7 ajdodini surishtirish odatiga bejiz amal qilishmagan. Ikkinchisi, iloji boricha yaqin qarindoshlar bilan nikoh aloqasini bog'lamang. Qarindoshchilik rishtalarini bog'lash uchun yaqinlar bilan quda bo'lishga urinish noto'g'riligini unutmang. Bu narsa nasliy kasalliklarga sabab ekanini ota-onangizga yotiq bilan tushuntiring. Uchinchisi, bir oilada 2 yoki undan ortiq farzandlar bir dard bilan og'rigani nasliy kasallikdan darak berishini yodda tuting. To'rtinchisi, juftingiz ichkilikbozlik, giyohvandlik, kashandalik, zinokorlik kabi illatlardan pok ekaniga ishonch hosil qiling. 5-chisi, oila qurishdan oldin tibbiy ko'rikdan rasmiyatchilik uchun emas, jiddiy tarzda ikkovingiz o'tishingiz kerak. Bu juda muhim masala. Zero, ota-ona sog'lom bo'lsa, ulardan tug'iladigan farzand ham salomat bo'ladi. Ziyovuddin Rahimning Baxtli hayot sari kitobidan.